Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Oybek Tog'a. Hurmatli tomoshabinlar, sizlarga bir xabar yetkazib o'tmoqchiman. Bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hoshim Arslonov 64 yoshida vafot etibdilar. Ilohim joylari jannatda bo'lsin. Hoshim Arslonov 1956-yilda tavallud topgan, 1977-yilda Toshkent teatr institutini tamomlagan. 1977-yildan 2017-yilgacha Abror Hidoyatov nomidagi drama teatrda faoliyat yuritgan. Hoshim Arslonovning eng oxirgi o'ynagan kinodagi rollari 2019-yil Breeze birinchi reys kinosida oxirgi marta rol ijro qilganlar. Allohim joylari jannatda bo'lsin. Oila a'zolariga sabr tilaymiz. Kelgusi videolarda sog'-salomatlikda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Alloh hammani o'z panohida asrasin. Xayr.